yurtimizda e'lon qilingan karantin holatida respublika maxsus komissiyasi tomonidan koronavirus infeksiyasi kirib kelishi va tarqalishini oldini olish bo'yicha bir qator vaqtinchalik cheklov choralari joriy etilmoqda jumladan shu yilning 30 mart kunidan e'tiboran shaxsiy avtotransport vositalarida harakatlanish cheklangan edi bu bo'yicha davlat xizmatlari agentligi tomonidan beriladigan maxsus ruxsatnoma ya'ni stikerlar orqali harakatlanish tizimi yo'lga qo'yildi biroq ayrim uddabronlar uni qalbakilashtirishga ham ulgurishdi 2020 yilning 6 aprel kuni buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan buxoro shahri hududida xizmat olib borish jarayonida buxoro shahrida yashovchi 34 yoshli fuqaro alimardon to'rayev boshqaruvidagi matiz rusumli sakson U 629HA davlat raqam belgili avtomashina to'xtatilgan buxoro shahrida yashovchi to'rayev alimardon izatullayevich koronavirus pandemiyasi tarqalishini oldini olish bo'yicha e'lon qilingan karantin davrida o'zi boshqaruvidagi shaxsiy matiz rusumli avtomashinasida avtomashina boshqarish huquqini beruvchi covid o'n to'qqiz maxsus ruxsatnomasini qalbakilashtirganligi aniqlangan mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yigirma sakkizinchi moddasi birinchi va uchinchi qismlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda kimlardir karantin holatda belgilangan cheklovlarga amal qilib uyda o'tirgan bo'lsa yana kimlardir o'zining va yaqinlarining sog'lig'ini xavf ostida qoldirgan holda vaziyatning naqadar jiddiy tus olayotganligini to'liq anglamay ko'cha ko'ylarda sayr qilish bemaqsad yurishni davom ettirmoqda fuqarolarimizdan esa bu kabi holatlar saboq bo'lib karantin qoidalariga qat'iy rioya etishlarini so'rab qolamiz